Hozir endi sir emas. Qanchadan qancha ayollarimizni nahangdek nafsini to'ydira olmasan, hozir erkaklarimiz qarzga botib yotibdi hozir. Qanchadan qancha erkaklarimiz ishlar yurishmayapti. Ayollar uyda o'tirgan ayollari hali uni olib keling, hali buni olib keling, uni bundoq qiling, buni bundoq qiling deyaverganligidan ularni to'yg'izib qo'ya olmaganligi uchun, nafsini qondirib qo'ya olmaganligi uchun qancha erkaklar hali ishchi qiladi, yurishmayapti deydi, hali bunisiga o'tadi. Oziga sabr qila olmayapti, oziga qanoat qila olmayapti. Uy joyini sotib ko'chada yurganlar qancha hozir? Eshik taqillasa soyasidan qo'rqib qochadiganlar bor hozir. Telefon jingillasa notanish nomer ekan, meni yo'q deb yuborgin deydiganlar bor hozir. Emas bu. Nima uchun? Shuna eng avvalda nima turadi desa, uyda o'tirgan ayollarimizni, nafslarini, mol dunyoga bo'lgan ehtiyojlarini to'ydirib qo'ya olmaganimizni turadi. Eng avvalda mana shu turadi. Biz o'zimiz ham yaqinda bir narsa eshitdik. Bir kishi bir joyga sovchi qo'ygan ekanlar. "A, mayli, uchrashaman" debdi kelin. Uchrashuv chiqqandan keyin kelin shart qo'yibdi. Uchrashuv chiqmasdan avval shart qo'yibdiki, "Menga Duhon surasini uchrashuv chiqaman, Duhon surasini yoddan o'qib bersanglar chiqaman" debdi. Kuyovga mana shu shartni qo'yibdi. 3 kundan keyin uchrashaman deb turgan kuyov 3 kunda yodlashga ulgurmayapti. Bir hafta 15 kundan keyin zo'rg'a chiqibdi, uzr so'rab. Bo'pti, buni muddatdan o'tib ketib qolsa, endi uni to'g'rilashingiz uchun yana bir surani o'qib berasiz, Kahf surasini o'qib berasiz, yoddan o'qib berasiz. Men keyin sizni kechiraman, sizga turmushga chiqib rozi bo'laman debdi. Mana bunaqa ayollar bor. Shunaqa qizlar ham siz bizning qizlarimiz. Turmushga chiqishni xohlagan ayol, diyonatli turmushga, erkakka turmushga chiqishlikni xohlagan, istagan qiz, kelinlarimiz erdan nima talab qilishi bilyapti hozir. Mahr o'rniga meni umraga olib kelsangiz, men sizga turmushga chiqishga roziman deganlarni eshitdik. Qur'oni Karimni menga o'qishni o'rgatib qo'ysangiz, turmushga chiqaman deganlarni ham eshitgan edik avvalroq. Lekin mana bunisi haqiqatan qoyil qoldirgan narsa bo'libdiki, shu Duhon surasini o'qib bersa, mayli, palon kun chiqaman turmushga debdi. Juda ham yaxshi natija bu. Shu joyni o'zida birinchi imtihon shu joydan boshlanadi. O'qib bera olmasa, "Ha, bunaqa qizim menga kerak yo'q" deydi. U qizga ham buni kerak yo'q, deydi.